Do'stlar, mana shu yerdan materialni olib boramiz, xudo xohlasa. Do'stlar, metal bazaga kelganmiz. Xo'p, metal bazadan mana shu ishli joylardan biz ishlarimizni bitiramiz. Mana bu stenalardan foydalanamiz biz mana. Shulardan materiallar olamiz. Kimga qanaqadir materiallar zarur bo'lsa, narx navosi bo'lmasa ham stenkalarni aytib o'tamiz. 6 ga 4, 4 ga 4, 2 2, 2.09 zarur bo'lsa. Kirgili temir bozorida biz mana. Har qanaqa temir zarur bo'lsa, akalarimiz yuklab dastavkasi ichida qilib berishar ekan, xudo xohlasa. Go'zal. Like bosib qo'yamiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. 2ga 1 listlarimiz ham bor ekan, katta listlarimiz ham bor ekan. Akaxon, charchamayaptilarmi? 10 ga 10 profillar. 2 list nima mana 10 ga 10? Haybat, maxluq yuklab berishadi. Profillarimiz.